안녕하세요 여러분 여러분들과 함께 한국어 교사인지라 라고 합니다 오늘은 여러분들과 배우려고 하는 주제는 일단 서울대 이 책에서 나왔던 런던 가는 비행기표는 예약하고 싶은데요 라는 주제인데요 여기 먼저 지금 대화가 나왔죠 대화는 직원이랑 울슨씨 서로 하는 대화인데요 일단 서생님이쭉 읽어보고 번역을 당연히 해드리도록 해볼게요 네. 일단 휴스식은 물어봐요. 거기에 여행사지요. 런던 칸의 비행기 표를 예약하고 싶은데요. 언제 떠나실 건가요? 금요일이나 토요일 비행기가 있나요? 잠깐만 기다려 보세요. 네 있어요. 직행인가요? 아니요. 홍콩에서 갈아타셔야 돼요. 요금이 어떻게 되죠? 변도는 전달러이고 완복은 1600달러예요. 그러면 완벽표를 예약해 주세요. 성황하고 성화, 연락처를 말씀해 주세요. 됐습니다. Don하시기 전에 우리 사무실에 나오셔서 돈을 살천 짐이 좋아요. 네, 일단 여기까지입니다. 아, 이제 번역을 wilson so'rayapti bu yer sayohat agentstvasimi londonga boradigan samolyot biletini zakaz qilmoqchi edim qachon jo'namoqchisiz juma kuni yoki shanba kuni samolyot bormi biroz kutib turing ha bor to'g'ridan to'g'ri bevosita boradimi yo'q gongkongdan пересадка qilishingiz kerak to'lovi qancha bo'ladi bir taraflama ming dollar atrofida borib kelish bir ming olti yuz dollar atrofida unday bo'lsa borib kelishda zakaz qilib bering ism sharifiz va kontakt raqamlaringizni ayting bo'ldi jo'natishingizdan oldin bizni ofisimizga chiqib pulni to'lab keting to'rt kun oldin to'lasangiz yaxshi bo'lardi e, etyoki <coughs>

ogyo yongsuk ertaga siz ham domlani uyiga borasizmi bormoqchimisiz d chodo kalkoyo ha men ham bormoqchiman chig'im modu chomshimil mogul kongayo hozir hamma abetla yo'q faqat talabalar yeyishadigao bugun kechki ovqatni nima yeymiz 다음 문법은 문법인데요 아까 우리 배웠던 문법이랑 비슷하죠 여러분 그런데 인가요는 명사 뒤에 오죠 받침 있어도 없어도 상관없이 인가요를 yeymiz demak ushbu qo'shimcha oynaki qo'shimchamiz bilan bir xil bo'lib bu safar qo'shimchamiz otlardan keyin qo'shilyapti chiingayo demak bu avtobus bevosita to'g'ri boradigan avtobusmi ch ha bevosita to'g'ridan to'g'ri boradi yokicyo bu yer shahar hokimiyat bekatimi aniyo yo'q tami yo, keyingisi chyo ana bu kishi chong domlomi ha to'g'ri demak ushbu qo'shimchani e'tibor bering hurmat formada odatda ishlatasiz ya'ni mulozamat bilan ko'rsatganda ishlatasiz 다음 문법기 전에 라는 문법인데 기 전에는 동사 뒤에 오죠. 그런데 동사가 받침이 있어도 없이 있어도 없어도 상관없이 기 전에를 붙일 수 있습니다. 아, 고심참즈 하라캣 페를게 고슈랏다. 니마두르 킬리쉬단 올든 디브 타지마 킬리나디. 비가 오기 전에 집으로 갑시다. 요머르 요그던 올딘. 우이가 보라이릭. 나는 친구들이 전에 전에 숙제를 끝내야 합니다. 미엔 한번 만나고 싶어요. men do'stlarim kelishidan oldin vazifani hammasini tugatishim keraks amerikaga 올, ketishingizdan oldin bir marta uchrashishni xohlaymankechikishdan oldin kech kelishingizdan oldin qaytishga harakat qiling debdi 모르는 단어, 어휘, 문법 있으면 댓글 남겨주세요. 선생님 꼭 답변을 해드리도록 해볼게요. 그러면 안녕히 계세요. 좋은 하루 되시고.